Bolam, ko'chadagi muammolaringni uyga olib kirmagin, oyog'ingni urib sindiraman, bilasan a? Xo'p bo'ladi. Bir soat срок senga. Aka hormang. Dilor. Yaxshimisiz? Qarab. Nima bo'lyapti? Pul so'rayapti. Sandanmi? Xos. Aka, bu mani og'aynim. Hamma Kim bor bu? Yaxshi. Man senga ishonardim, gap yo'q lekin. Gap yo'q, Eng zo'risan sen, o'rtoq. Zo'risan sen, o'rtoq. Sen eng zo'risan, o'rtoq. Eng zo'risan sen, o'rtoq. Seni shunaqa yaxshi ko'raman. O sen ko'chada urush yurishlarini yig'ishtirasanmi yo'qmi? Men san akangman. Shu uchun berdimmi san trenirovkaga? Xo'p. Qayerga ketyapsan? Hozir kelaman. Ha, bo'ldi, dacha tayyor. Nima qildi? Ketdimi? Ketdimi? Ketdi, turlar. Taqqa bolalar. O'rtoq. Dacha maslahat xotudi. O'rtoq, to'g'rimi bolalar? O'rtoq, kishi boshiga 500 mingdan tushyapti. Ha, menimcha уже maslahatni qilib bo'ldilaring, o'rtoq. Bemalol borib kelaverlaring. Menda pul yo'q, kuch bor. Sal uchun faqat urusha olmayman, yomon ko'rina olmayman. Sal уже o'rtoq pul nimaligini bildilaring-da. Endi do'stchilik muhim emas. Bemalol borib kelaverlaring. Men eng zo'r edim. Mendan zo'ri yo'q edi. Ha, men faqat og'ir kunda kerakman. Yaxshi joyga, yaxshi kunga men kerak emasman. Bilaman, уже o'rganib qoldim, o'rtoq. Keyin yana bitta gap sizlarga. Yana nimadir muammo bo'lsa, bemalol uyimga boravurlaring. Eshigim salla uchun doim ochiq. To'g'ri, mani pulim yo'q, lekin haqiqiy do'stchiligim bor edi. Endi bo'lsa, u ham yo'q. Men buyumni hisoblalaring, faqat kerakli payt chaqirlaring. O'zingni ehtiyot qillaring, charchamalaring.